Assalomu alaykum parvozlar. Yana bitta xo'rozimiz. Hozirgi jo'jamizni hamtamasi. Aprel oyida chiqqan. Mana tovuqimiz esa zoti yapon. Tovuqqa qiziqadigan, xo'rozga, tovuqqa qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga telefon qilsanglar bo'ladi. Xo'rozimiz esa 5,5 kilo. Hozirgi jo'jamizni hamtamasi. Xudo xolasa bizani kontentlarni ko'rib turinglar. Hali xo'roz tovuqlar ko'p. Xudo xolasa yaqinda kaptarlar ham chiqadi.